35. mavsum iştirakçılarımız bilan tanışamız. İlk iştirakçılarımız Sabohat opa Saidg'aniyeva 55 yosh, uy bekasi, gullar parvarishiga qiziqadilar. Kelinlari Arofatxon Saidg'aniyeva 26 yosh, hamshira, hozirda farzand tarbiyasi bilan mashg'ul. Maqsadim olov kelin bo'lib qaynonamni general qilish deydilar. İkinci juftligimiz Sirdaryo viloyatidan tashrif buyurgan qaynona Firuza opa G'oyib Nazarova 49 yosh, Guliston Davlat Universiteti biologiya kafedrasi dotsenti. Kelinlari Benazira Hamdamova 22 yosh, Toshkent pediatriya tibbiyot instituti 4-chi bosqich talabasi. Firuza opa xalq ta'limi a'lochisi, ilmiy tadqiqot ishlari bilan shug'ullanadi. Oilada pazanda, tabiatga sayohat qilishni yoqtiradilar. Benazira esa tikuvchilikka qiziqar ekan. Navbatdagi juftlik Sarvinso opa Kamolova va ularning qizlari Nozimaxon Mansurova. Sarvinso opa 48 yosh, psixolog. Nozimaxon 25 yosh, bir farzandning onasi. Kiyim liboslari bo'yicha dizayner. So'nggi juftlik Ozoda opa Ergashova va ularning qizlari Shohista Abduqodirova. Ozoda opa 46 yosh, 5 farzandning onasi, 8 nabiraning buvijonisi, lekin ko'rinishlari umuman o'xshamaydilar. Shohistaxon 29 yosh, tikuvchi. Oshxona esa sevimli maskanlari. Biz har bir juftlikka omad tilaymiz. Oramizda nima qilamiz? Shunaqa bemas'uliyat qaynonalar ham bor-da. Harakatlari sal susroq bo'lib qoldi. Lekin baribir kelin kelin-da. Yomon qil desa esida chiqib qoldi. O'zimni og'zim bilan boshimni boshqara olmay qoldim. Tarelka bilan raqsga tushib ketardim. Bular etkanlardek saha quruqroq bo'lib qolgan. Kelinlarini olov bo'lishiga ishonmaganlar. Ana, bu gapga ham qo'shilaman. Siz nima deysiz? Assalomu alaykum, aziz muxlislar. Sevimli telekanalini sevgan qaynonajonlar, olov kelinlar. Kayfiyatlaringiz qalay? Qalaymas, oltin ding. Agar shunday bo'lsa, 35-chi mavsumning 2-chi kun ishtirokchilari bilan sizlarni tanishtiraman. Ular Sirdaryo viloyatining Guliston tumanida yashovchi qaynona Firuzaxon va ularning olov kelin bo'lishga ishtiyoqi juda baland talaba kelinlari Benazirani xonadoniga keldik va mehmondorchilik bizni kutyapti. Assalomu alaykum, Ahnisob opa. Yaxshi keldinglar, xush kelibsizlar uyimizga. Rahmat. Qaynona kelin, bir-birlaringa yarashib, bu ibaslaringiz bir-birlaringizga moslashib o'tiribsizlarmi? Rahmat. Bo'lishga rahmat. Endi Firuza, mana siz bilan kecha tanishdik. Sizni bir ziyoli qaynona, fikrlash, tafakkuri keng bir qaynona sifatida o'zimcha kashf etdim. Mana Sirdaryoda turib, angrenli qizni kelin qilibsiz. Tarixi bormi? Yoshlar bir-birlarini sevishgan. Oyjon, institutimizda sizga yoqadigan bir qiz bor, ko'rsangiz. Sizga yoqadi lekin bir ko'ring dedi. Kelib bir ko'rganda yuragim jiz etdi. O'g'lim dedi diga tanlovga ishonib kelin qildim. Xudoga shukr, juda ham xursandman. Pazanda, chaqqon, ilmli, chiroyli, har tomonlama olov misan, olov kelin. Benazira ismingiz menga juda ham yoqyapti. Bu ismni kim qo'ygan sizga? Dadam qo'yganlar. Qayerda o'qiysiz? Toshkent pediatriya tibbiyot institutida 4-chi bosqich talabasiman. Mohinsa opa, meni o'g'lim ham prezidentimizni nazarlariga tushib, mart o'g'lon davlat mukofotini qo'lga kiritganlar. Sport sohasi bo'yicha bir necha yutuqlarga erishgan, ilm sohasi bo'yicha. Mohinsa opa, qarangki, yoshlarni ham fikri bir-biriga juda ham to'g'ri kelar ekanda. O'g'lingiz ham bo'lajak shifokor, to'g'rimi? Albatta, bo'lajak shifokor. Bularni umumiy qarashlari, umumiy qiziqishlar ham bir-biriga to'g'ri kelgan. Benazira xonam ilmiy ishlarni boshlab, hozirgi kunda bir nechta xalqaro maqolalar muallifi. Hozirdan boshlab o'qish bilan birgalikda ilmiy tadqiqotlarni ham boshlagan. Firuza, keliningiz ham, o'g'lingiz ham o'zingizga o'xshabdi-da. Mana siz ham fan doktori. To'g'rimi? Guliston Davlat Universitetida o'qituvchilik qilasiz, talabalarga dars berasiz. Aynan keliningizni shifokor qilmoqchimisiz yoki ziyoli bir olima qilmoqchimisiz? Benazira xonni ham o'zimni izimdan, o'g'limni ham o'zimni izimdan ketkazib, bir ilmli, ziyoli, buyuk shifokor bo'lishini xohlayman va bularni men
kelajakda tasavvur qilaman va ko'ra olaman. Benazira, mana shu qaynonangiz rost aytayaptilarmi yoki majburlayaptilarmi sizlarni? Ilm sohasi ham oson soha emasdi. Igna bilan quduq qazishdek gap, to'g'rimi? To'g'ri, oyijon hammamizga yordam beradilar. Oyijon sababchilar hamma yutuqlarimizga, har doimizga to'g'ri yo'lni ruhla ko'rsatadilar. Endi Benazira, mana shu pazandachilikni qaynonaning eshigiga kelib o'rgandingizmi yoki onangiz o'rgatganmi? Kelin bo'lganimcha onam o'rgatganlar. Keyinchalik bilmaganlarimni oyijondan o'rgandim. O'quv kurslariga bormadingiz? Yo'q, o'quv kurslariga bormadim. Hozir internet rivojlanib ketgan. Mana shu qaynonaga yoqish uchun ilmli bo'lish kerakmi yoki ziyoli bo'lish kerakmi yoki pasanda bo'lish kerak ekanmi? Mohinsa opa, bu qaynonaga yoqish uchun olov kelin bo'lish kerakda. Olovmi kelinasiz? Albatta. Benazira, bugun taomnomani qanday tayyorladingiz? Birinchisiga mayonezli salat. Bu men uchun yangilik. Salat juda ham shirin chiqadi degan umiddaman. Yeb ko'rib baho beramiz. Ikkinchisiga Hasan Pasha taomi, turkcha taom. Taomning mazasini kelganda ko'ramiz. Buni ham yeganimizda baho beramiz. Desertimizga malinali cheesecake. Bugun shirinlik men uchun yangilik bo'ladi. Men uchun yangilik emas. Biz buni xonadonimizda qilib turamiz ko'proq. Pazarlık ilişkiye tayyor musunuz? Tayyor. 10 dakikada eplaysiz mi? Xudo xolasa eplayman. Bo'lmasa kelin poshamizga javob beramiz. Albatta. Ikkalamiz guringni davom ettiramiz. Rahmat. Boring. Ikkita kelinim bor deyapsiz. Ma'lumki endi universitetda talabalariga har xil bo'ladi talabalar. Ularni tilini topasiz, birini fe'l-atvoriga qaraysiz, biriga yaxshi gapirasiz. Lekin sizning ikkita kelingiz bor. Ularga ham shu zayillash tutasizmi yoki bir xil muomala qilasizmi? Bularni xarakteridan ham kelib chiqish kerak. Ayrim paytda kayfiyatlari bo'lmasligi mumkin. Ayrim paytda shu qandaydir bemor, biron joylari og'riyotgan bo'lishi mumkin. O'shanday paytda baribir o'sha qaynonalik mahoratini ishga solishingiz kerak. Qaynonalik mahorati ham bo'ladi. Albatta, albatta. Muhimsa shu yerda buni sen aytib ketsamki, sizlarga bitta taklifam deyishim mumkinmi? O'sha qaynonalik mahorati bo'yicha ham olov kelinga o'xshagan bironta bir ko'rsatuv qilsangiz, birinchi bo'lib o'zim qatnashib qanday yaxshi. Endi bitta ikkita misol keltirib bizni ishontiringki, mana shu loyiha amalga oshib qolsa ajab emas. Albatta. Mahorati nimada bo'lish kerak qaynona? Endi qaynonaning mahorati kelinlarimiz ham o'zimizning qiz farzandimiz. Boshqa xonadondan o'zimizning xonadonga kelib, ularni tutib qo'yib palaga yozishi uchun qaynona yordam berish kerak. Ko'rib turganingizdek, biz bozorga kelib oldik. Ro'yxatimiz tayyor. Vaqtimiz chegaralangan. Qani ketdik, bozor faslini boshladik. Faqat yuguraman men endi. Dibda krem chiz. Dugushoni molko. Sariyo. Qaymoq. Bo'ldi. Aravangiz yo'qolib qolmadimi? Yotibdi. Shu bola. Nech pul bo'ldi? 52. 50 ming bola. Rahmat. Assalomu alaykum. Ro'yxatimiz ko'rib olamiz. Qaynonalarni qanday kutib olmoqchisiz? Zo'r xudo xolasa, mazah ketsa. Hayajonlar bormi? Yo, bola. Go'sht olish kerak. Qaynonalar tayyorlagan taomingizga past baho qo'yishsa xafa bo'lmaysizmi? Yo'q, endi aybimiz bo'lsa qo'yamiz. Lekin yuqori baho olishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum aka. Farz nimali? Nech puldan? 1 kilo bering. O'n besh daqiqada nechta somsa tuga olasiz? 15 minutda 20 ta. Deb o'ylayman. Assalomu alaykum. Dudlangan tovuqdan kerak. Aha, sunnat. Ikkita bering. Keyin sir kerak. Yumshoq eriydigan. Kuz mavsumida qaysi taomlarni ko'proq iste'mol qilish kerak deb o'ylaysiz? Osh, qaynatma sho'rva, dimlama, qozon kabob, go'sht ovqatlanish kerak. Qishga tayyorlanish kerak.
Neç bu? 55 bu mıydı mı? Rahmat. Şimdi pomidor olsa iyi oldu. Tamam, böyle bak. Pomidor neç bu lan? Şundan tort da beni. Neç bu oldu? Rahmat. Pomidor, sıkışın. Pichini kop ketti. Necha bit bo'ldi? 20 soniya vaqtingiz qoldi. Shunda pechini berib oling. Necha bir bo'ldi? 20. Rahmat. Bozorimiz qoldi, endi uyga borib pishiramiz. Ketdik. Aslida esa kelinlar qaynonamni hurmat qilaman deyishadi-da. Qaynonalar-ku hurmat talab bo'lib ketishgan. Endi siz aytayapsiz, kelinni ham hurmat qilaman deyapsiz. Albatta, kelinni ham hurmat qilish kerak. Kezi kelgan paytda ko'klarga ko'tarish kerak. Qiz farzand deb oldingizmi? Qizingizni ko'kka ko'tarasiz. Ko'kka ko'tarasiz. Albatta, qizingizni ko'kka ko'tarasiz, maqtaysiz. Nega qizim deb olganingizdan keyin bularni ajratishingiz kerak. Ha, qanaqa qilib maqtaysiz? Chunki umringizni oxirigacha sizni xizmatingizni qiladigan shu kelinlar, boshingiz yostiqqa tegsa, og'zingizga bir qultum suv tutadigan shular, qizingiz keladi, mehmon bo'lib ketadi. Qizdan ortiq xizmatni shu kelinlar qiladi. Kelinlardan yalchiganman, Mohinsapa. Ey, qanday yaxshi. Qizing yeb qirga ketar, o'g'ling yeb o'rga ketar deganlari rost gap ekanda. Xuddi shunday, xuddi shunday. Oila bekasi uchun kerak bo'lgan hamma xislatlarni kelinlarimda ko'rganman, ko'raman va ko'rmaganlarimni ham tarbiyalashga harakat qilaman. Terzixon, siz aytgan maqtovlar qanchalik to'g'riligini endi bozordagi mahoratlaringiz, oshxonadagi ishlardan, yumushlardan endi ko'raylikchi, qanday ekan? Oldin naqa yugurib bozor qilmaganman. Xo'jayinim bilan birga bozor qilardik. Mana bozorda mahsulotlarimizni olib keldik. Endi bilan pishirishga o'tamiz. Bugungi menyuimizda birinchisiga salatimiz dudlangan tovuq go'shtidan mayonezli salat, ikkinchisi Hasan Pasha taomi, uchinchisi esa desertimizga cheesecake. Birinchi ishni cheesecake'dan boshlaymiz, chunki u muzlatkichda kamida 1 soat turishi kerak. Birinchi navbatda cheesecake'ni asosi uchun pechenyeni blenderda maydalab olamiz. Pechenyemiz maydalab oldik. Buni idishimizga solamiz. Bizaga domashniy zastolye yog'i kerak bo'ladi va bu bilan aralashtiramiz, yog'i eritib olib. Erigan sariyonni maydalangan pechenyemizga solamiz. Va yaxshilab aralashtiramiz. Cheesecake'imizning asosi tayyor bo'ldi. Endi buni qolipga solib joylashtiramiz. Qolipimizning tagiga folgani o'rab olamiz. Qand holatlar uchun maxsus klyonka bilan qolipimizning ichini o'rab olamiz. Bunda shakli chiroyli chiqadi va yoyilib ketmaydi. Bu shirinlikni oldin ham tayyorlaganmisiz? Bu cheesecake'ni 4-5 marta tayyorladik. Qaysi birida yaxshi chiqmagan? Birinchisi o'xshamagan, keyingilari o'xshagan. Nega yaxshi chiqmaganligining sababini bilganmisiz? Birinchisida jelatin qo'shilishidan chiqqan. Endi jelatinimizni eritib olamiz. Birga 3 nisbatda eritamiz. 1 qoshiq jelatinga 3 qoshiq suv solamiz. Bu xona haroratida qotib turadi. Tez qotib qoladi, keyin mikrovlovkaga qo'yib eritib olamiz. Solishimizdan oldin. Mana shunaqa quyuq massa hosil bo'ladi. Buni chetga olib qo'yamiz. Endi cheesecake'imizni kremini tayyorlab olaman. Buning uchun bizga 200 gram praline sir kerak. 200 gram qaymoq kerak bo'ladi. Qaymog'imiz 45% bo'lsa, yog'liroq bo'lsa yaxshi chiqadi. Va 200 gram sug'ishonka kerak bo'ladi. Buni hammasini mikser bilan aralashtirib olamiz. Kremimizni mikser qilib oldik. Endi bunga ozgina rang berish maqsadida isimon rangidan foydalanamiz.
Endi malinalarni cheesecake'imizni asosiga terib chiqamiz. Gelatinni mikroto'lqinli pechda 30 soniyada eritib olamiz. Erigan gelatinimizni massamizga solib, tezlik bilan aralashtirib olamiz, chunki qotib qoladi. Endi massamizni qolipga solib, keyin muzlatkichga 30 daqiqaga yuboramiz. İkinci taomimiz Hasan Paşa. Bunga bizga kerakli masalliqlar 500 gram qiyma kerak bo'ladi va bitta piyozni cho'qadan o'tkazib olamiz. Bu taomni tayyorlashda qayerdan o'rgangansiz? Internetda. Qaynonangiz qaysi taomni tayyorlashni o'rgatganlar? KFC qilishni o'rgatgan. Bunga preparatlarimizni solamiz. Mana ikkita tuxumni chaqib oldik. Endi buni aralashtirishimiz uchun qo'lqoplarni kiyib olamiz. Mana qo'lqoplarimizni kiyib oldik. Endi aralashtirishni boshlaymiz. Turmushga chiqqaningizdan keyin nimalarga ko'nikish qiyin bo'ldi? Turmushga chiqqandan keyin ota-onamni ko'p sog'indim. Qolgan hamma narsaga ko'nikishim oson bo'ldi, chunki uydagilar yaxshi qabul qilishdi va hamma narsada yordam berishdi, o'rgatishdi. Ertalab vaqtli turishga qiynalmadingizmi? Yo'q, bo'ladi. Oyijon, tamoshga ruxsat beradilar. Ertalab ishimiz qilamiz. Shu bilan albatta uxlaymiz. Keltirib o'zim qo'ysam qilib yana uxlaymiz. Bir kunda 3 mahal ovqat, 3 mahal uyqu ekanda. Bir kunda zavtrak, obed, o'zim. Endi zavtrak ovqat qilinmaydi. Yengil taomlar qilinadi. Eng erta nechida uyg'ongansiz? Uxlab turganim 5:30. Eng kech bo'lgan vaqtchi? Uxlab qolgan 9. Mana qiymamiz tayyor bo'ldi. Endi qo'shinni shaklini beramiz. Duxovkamizning ustiga qandolatchilik qog'ozini solamiz. Hozir qushinni shaklini yasaymiz. Inchalarimiz tayyor bo'ldi. Endi bularni duxovkaga 25 daqiqaga 200 gradusga qo'yamiz. Endi salatimizni qilishni boshlaymiz. Buning uchun bizga dudlangan tovuq, bodring, konservalangan yashil nohat hamda sir kerak bo'ladi. Ishni birinchi bo'lib tuxum bilan sirimizni cho'rkadan o'tkazishdan boshlaymiz. Tuxumimizni oq bilan sariqdan ajratib olamiz. Tibbiyot sohasida o'qishni qanday qiyinchiliklari bor? Fanlar boshida qiyin tuyuladi, keyinchalik yaxshi bo'ladi. O'qishni tamomlaganingizda qanday mutaxassis bo'lasiz? Xudo xolasa radiologiya yo'nalishida shu MRT yoki UZI shifokori bo'laman. Diagnostika. Bo'sh vaqtlaringizda badiiy asarlarni ham mutolaa qilib turasizmi? Tibbiyotga oid kitoblarni har doim o'qiymiz. Endi bu kasbimiz shu. Hamda o'sha badiiy kitoblarni ham o'qib turamiz vaqtimiz bo'lganda. Shu karantinda oxirgi marta Dostoyevskiyning asarini o'qiganman. Nonushta uchun nima tayyorlashni yoqtirasiz? Nonushtaga eng ko'p bilinch qilaman, mini pizza qilaman. Finalda bor mahoratingizni ko'rsata olishingizga ishonyapsizmi? Finaldan sal xavotir olmadim. Yordam berasiz? Finalda taklif qilingan ekspertimiz vazifa sifatida berilgan taomni qanday tayyorlashni yaxshilab tushuntiradi. Finalda ekspert o'rgatadimi? Nima qilishimiz? Unda qo'rqmayman. Unda olib kelin, men boraman. Hamma narsalarimizni tayyorlab oldik salat uchun. Endi tarelkaga qolip bilan ketma-ket qavat-qavat solib chiqamiz. Bodring to'g'risi sinoch. Bodring qo'shmasangiz nima bo'ladi? Somasa ta'mi o'zgarib ketadi.
Qaynonaning ko'nglini olish uchun kelin asosan nimalarga e'tibor berish kerak? Hamma narsaga e'tibor berish kerak. Labbay oyijon deb yugurib yerib berish kerak. Ha, oyijon majburlab maslahat qilib qo'yaman. Hasan pashamiz pishdi. O'chirib qo'yamiz. Birinchi tovus olinadi. Keyin azgincha mayonez solinadi ustidan. Keyin tuxum oq solinadi. Keyin bodring solamiz. Ustidan yana mayonez bir qavat solinadi. Ustidan yashil no'xat solinadi. Salatimizni qolipdan oldik. Qolganlarini ham shu tarzda tayyorlab olamiz. Hasan pasha taomimiz tayyor. Uni ustiga kartoshkadan pyure qilamiz va solamiz hamda ustiga pomidor va chorkadan o'tgan sirni solib, yana duxovkaga 5 daqiqaga qo'yamiz. Desertimiz muzlatkichda tayyor turibdi. Qaynonalarni kutib olishga tayyorman. Assalomu alaykum qaynonajonlar. Yaxshi keldinglarmi? Assalomu alaykum. Feruzaxon charchab qolmadingizmi? Negadir bugun Barnoxon kelmadi-da. Shu ajablanyapman. Oramizda nima qilamiz? Shunaqa bemas'uliyat qaynonalar ham bor-da, uchrab turadi. Qarang, kecha jon dillari bilan hol jonimizga qo'ymay o'zlari bir so'zlar aytgan edilar. Bugun esa qarabsizki, alla nimalarni bahona qilib mas'uliyatni bo'yniga olmadi. Nima qilamiz endi? Mohini sopa, balkim olov kelinlarimizdan qo'rqqandirlar. Kelinlari olov bo'lmasligidan qo'rqqandirlar balkim. Balki shundaydir. Balki boshqa sababi bordir. Mayli. Nima qilganda ham endi boshga tushganni ko'z ko'radi deb boshlaymiz endi. Binajiraxon. Labbay ayjon. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Voy, asal kelinim. Men Benazirani ismiga qoyil qolyapman. Haqiqatan ham ismi jismiga monand. Kelinim Benaziraxon, qizim deb bo'lganman. Qo'l oyoqlari chaqqon. Hozirgi kunda Toshkent pediatriya tibbiyot instituti 3-chi bosqich talabasi. Undan tashqari pazandachilikka juda qiziqadilar. Kinagina bo'lsa ham o'zlariga yarasha bizneslari borlar. Tadbirkormi? Albatta. Benazira, qaynonalarimizga ayting, qanaqa biznesingiz bor? Tibbiyot xalatini tikib sotamiz. Qoyilmisizlar? Kelinimiz olov. Olov. Ha, mayli, boring. Issiq yegulik tayyormi? Tayyor. Yo'q, yo'q, adashdim. Salat. Salat tayyormi? Tayyor. Qarang, qornimiz ochib ketganda salatni o'rniga issiq yegulik so'ramman. Kepsizlar. Xush vaqt bo'ling, kelinjon. Mana salatimiz ham bir ajoyib qavatma-qavat bo'lib sizlarni kutyapti. Nomi nima edi salatimizning? Mayonezli salat, dudlangan tovuq bilan. Aha. Mohim sapa, xonadonimizda har doim shunaqa bir yangilik salatlar qilingan paytda kelinlarda bir shirin so'zlarim bor-da, maqtab o'raman. Ona qizim meni, jonim qizim meni, shirin qizim meni deb maqtab qo'yaman-da ularni. Ularning mehnatini rag'batlantirib, qadrlash kerak. Albatta. Naq bo'lmasa men ham tarelka bilan raqsga tushib ketardim-da. Yemasdi. Bunday maqtovlardan keyin albatta kelinlarimiz biram yayrab, yayrab pazandachilikni hadisini olishadi. Qani bo'lmasa salat yeymiz. Sabohatxon, asal qizim mana deb maqtalgan kelinimizni salati yoqdimi sizga? Yaxshi, chiroyli. Ko'rinishlari ham chiroyli. Ishtahochi degan yaxshi. Yoqdi sizga. Sog' bo'ling. Ozodaxon, nima deysiz endi?
Juda ham chiroyli. Mazalari ham yaxshi. Ishtahocha. Barnoxon bo'lganda bilmadim nima derdi. Lekin Barnoxonni o'rnida men gapira qolayman. Menga ham yoqdi salat. Endi qaynonalar, tomoshabinlarimiz aytishadi-da meni ko'rganda. Voy, sizlarga mazza. Qaynonalarga mazza qilib kelinlarni taomlarini tanovul qilasizlar. Maqtaysizlar, lekin yaxshi baho ham qo'ymaysizlar oxirida deyshadi. Lekin maqtasa maqtagulikmi bugun? Yo'q, yaxshi. Endi Feruza, sizdan so'ramasam ham bo'lardi-yu, lekin so'ray qolay-a. Endi so'rasangiz yaxshi bo'lardi endi. Bo'lmasa so'radim. So'radingiz. Albatta maqtaymanda. Baraka topsinlar. Tovuq go'shtli salat. 300 gram tovuq filesi, 300 gram yashil nuxat, 300 gram mayonez, 200 gram pishloq, 4 dona tuxum, 3 dona bodring, tabga ko'ra tuz. Feruza, yana maqtash usuliz bormi? Maqtash usulim ko'pu endi nargi taomda olib kelganda maqtayman issiq taomda. Ana asli tomoshabinlar keliningizni xuddi Feruzaxonga o'xshab, ona qizim mana, asal qizim mana deb maqtab qo'ying. Albatta, yayrab-yayrab sizning xizmatingizni qiladi. Oltin qizim mana, tilla qizim mana. Olov qizim qani, kelingchi qani Benazirxon. Mana issiq taomlarni ham qaynonajonlarga uzatingchi. Meni kelinlarim ham sizga o'xshab, mana shunday raqsga tushib, taom uzatsa qani edi. Endi borib, ularga ham men shunaqa so'zlarni aytaman. Olov kelinim meni deb. Albatta. Yaxshilikka har. Rahmat, baraka topingiz. Sog' bo'ling. Endi Sabohatxon birinchi bo'lib shu sanchi qizni tarilkani ustiga qo'ydingiz-da. Nega? Yo'q, yomon emas, yaxshi. Bezatishlari yaxshi. Sab quruqroq. Men o'zimning fikrim, yana endi lekin kirishlariga ana chiroyli qilib bezatganlari yaxshi. Oshxonada ikkinchi taomimdan uncha ko'nglim to'lmadi, chunki duxovkani o'chirdim deb o'chirmagan ekanman. 10 minut ko'proq pishib qoldi. Qani endi Ozodaxon, sizning fikringiz? Bular aytganlardek sahar quruqroq bo'lib qolgan. Mazasi yaxshi, lekin juda ham chiroyli. Ishtaha ochar bo'pti lekin. Endi sizdan so'rasam, mendan so'rasak, endi kelinni yaxshisini oshirish kerak. Yomonni yaxshilash kerak. Haqqoniy bo'lsin degan. Sabohatxon to'g'ri aytyapsiz. Bizda hammasi haqqoniy, ya'ni haqqoniy bo'lish kerak. Kamchiligi bo'lsa, tez-tez aytinglar. YouTube bo'lsa ham tez-tez ayta olish kerak. Shuning uchun hech xijolatchilik tomoni yo'q. Hasan poshsha taomi 500 gram qiyma, 200 gram pishloq, 4 dona kartoshka, 2 dona pomidor, 1 dona tuxum, 1 bosh piyoz, tabga ko'ra tuz va ziravorlar. Mana biz uje qurollandik. Qurolimiz tayyor. Tayyormiz. Kelinjon. Olib keling shirinliklarni. Xush kelibsizlar, zerikib qolmadinglarmi? Yo'q, rahmat. Qarang, desertimiz ham ajoyib ekan, malinali. Nomi nima bu? Cheesecake, malinali cheesecake. Malinali cheesecake ekan. Qani qaynonajonlar? Olinglar. Demak, olg'a. Endi kelinimiz tayyorlagan cheesecake'ni ham, shirinlikni ham yedik-a. Siz qanday baho berasiz endi? Feruza, so'ramasam ham baribir so'rab olasiz-da. O'zimni og'zim bilan boshimni boshqara olmay qoldim. Sizga gap yo'q. Kelin taraf bo'lishga juda ustasiz. Albatta, qo'llaridan ko'rmasin. Juda ham shirin, mazali. Ozodaxon, Feruzani gaplariga qo'shilasan. Juda ham shirin, mazali, yoqimli, ishtahochar. Cheesecake deganlari shunaqa tayyorlanadimi o'zi Sabohatxon? Meni kelinim ham shunaqa tayyorlaydilar. Bezatishlari ham chiroyli. Retsept bo'yicha qilingan, yaxshi. Malinali cheesecake. 200 gram qaymoq, 200 gram quyultirilgan sut, 200 gram pishloq, 200 gram sariyog', 100 gram pechenye, 10 gram gelatin. Bezak uchun
malina mevasi. Qaynonajonlar, kelinglar, endi eng muhim jarayonni boshlaymiz. Bir Benazira xonni baholaylik taomlarini, odoblariga ham, hammasiga qo'shib baho qo'ysanglar ham mayli. Boshladik. Diktepmanda favqulodda holatlarda mana qaynonalar qatnashmay qolsa meni baham o'tadi. Shuning uchun bu gal kelinimizga men ham ko'rsatmay baho qo'yaman. Ey Ozodaxoni, baho qo'yguncha rosa o'ylandiza. Hali maqol bor. Uychini uyi bitguncha tavakkalchini ishi bitar ekan. Mana Sabohatxon shartta baholadilar-yu, qo'yib. Men har ovqat kelganda, salatli kelganda uji o'ylab-o'ylab ichingizda baholab qo'yasiz. Baholab qo'ying. Qani bo'lmasa bahoingizni oching. 4.5 bor. Salatlari ham yaxshi, yasatilishlari ham chiroyli joyida, hamma narsasi joy-joyida. Cheesecake anaqa pishirig'iz retsept bo'yicha qilingan, yaxshi, u ham yoqdi. Faqat suvoqatda sal qattiqlik bo'lgani uchun o'sha inobatga oldim-da. Qolgan ham aniqiz. Yaxshi. Rahmat. Ana Ozoda, sizni bahoyingiz? Men endi hamma taomlariga har xil baho qo'ydim. Yana o'sha o'zlari qo'yilmaydi-yu. Men xafa qilgim kelmadi kelinimizni. Ko'rsating, ko'rsating tomoshabinlarga. Bu qaynonamiz juda antiqa chiqib qoldi baholashda. Men qo'yish yaxshi ko'raman. Balan ballani qo'yish yaxshi ko'raman. Endi umumiy qilib aytganda, umumiy aytganda mayli 5 qo'ydim. Rahmat. Ha, ana. Rahmat. Endi Barnoxonning o'rnidan baholashga majbur bo'ldim. Men ham kelin jonimizga 4.5 baho qo'ydim. İlacım yok da, o'zi hamma kelinlarni yaxshi ko'raman-u. Ozgina salat ustidagi pishloq taxirlik qildi. Haqiqatdan ham ikkinchisida ovqatdagi kotlet menga ham qattiqroq tuyuldi. Lekin qolgan odobiga-yu, ayniqsa kelinni erkalanib kelishlariga men ham 5 baho qo'ygan bo'lardim. Qaynonalarni qo'ygan baholari ham meni qoniqtirdi. Qaynonalar qo'ygan baldan ko'nglim to'ldi, chunki ular shu ikkinchi taomimga qarab baho berishsa sal quruq bo'lib qolgan. Bugungi kun men uchun a'lo darajada o'tdi. Bugungi kun a'lo darajada o'tishni rejalashtirgandik va shunaqa bo'ldi. Kelinimni pazandaligiga olov kelin ekanligiga yana bir marta shubham qolmadi. Olov kelin bo'lishasi hali ham bor. Olov kelin bo'lishlariga ishonaman. Albatta ishonganim uchun Sirdaryodan shu yerga keldik. Xolisa ishonchimni oqlaydilar degan umiddaman. Ana endi ertaga Barnoxonnikiga borishimiz kerak edi. Yo Barnoxon mehmon qilishdan cho'chidilarmi yoki kelinlariga ishonmadilarmi? Bu yog'i endi o'zlariga havola. Biz endi gumon qilaveramiz. Afsuski gumon iymonda ayrar dedilar. Kelinlarini olov bo'lishiga ishonmaganlar. Ana bu gapga ham qo'shilaman. Siz nima deysiz? Men ham qo'shilaman. Ishonch hosil qila olmaganlar. Ertaga qayerga borishimiz demakki hozircha sir tomoshabinlar. Demoqchimanki, ertaga yana 16:20 da sirli xonadonda ko'rishamiz. Ana shunday qilib bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Ertagacha omon bo'linglar deymiz. Shu tetir shurvamni qo'ynim to'lmadi, chunki kichkina edi men bizni ko'tarib uramiz degan maqol shunga bo'lsa kerak. Bu men uchun yangilik emas. Endi ichib ko'rsangizlar bilasiz. Bas baho berganlar uchun kayfiyatim tushib ketdi. Menimcha hammaligi haqqoniy bal qo'shdi. Lekin meni qo'ygan bahom afsuski inobatga olinmaydi.